Tinchlikmi, kampir, nima yig'layapsan? Мороженое yegim kelyapti. Jinnimisan shu sovuqda ya? Men emas, u xohlayapti. Rostdan. Shu yoshimizda ya? Yo, uyat emasmi? Mayli, nima bo'lsa ham zo'r bo'pti-ku. O'g'il bo'lsin-da ish qilib. Mana, kampir, muzdakkina мороженое ichib ye. Voy, rahmat. Qulpinay yegim kelyapti. Uni qayerdan topaman endi? Men emas, axir u xohlayapti. U uchun olib kelaman, olib kelaman. Ye, shu yoshda g'alati bo'lar ekan. Ey. Mana, kampir, клубника. Ah, hididan yangi kiyim kiygim kelyapti. U nimaga? U токсикоз yangi turibmi endi? Men emas, axir u xohlayapti. Xohlamay qolsin. Hozir kiyimi, pensiya ham qolmayapti. Hozir. Kampir, mana olib keldim. Yangi kiyimlar qani? O, bu bobi очиститель zo'r narsa ekan. Eski kiyimlarni shuni to'g'riga tashlaysan, qaynagan suv solasan, bundan solasan, ana kiyimlaringdagi dog'larni hammasini ketkazar ekan. Oq kiyimlarni oppoq qilar ekan. Allergiya ham chaqirmas ekan. 100% Germaniya xomashyosidan qilingan ekan. Ha, yaxshi, lekin men tilla xohlayapman. Endi слишком qilyapsizlarda, kampir. Ha, qanday токсикоз da tilla xohlaydi? Bola tilla olib ber, tilla xohlayapman demasa kerak. Qanaqa bola? Ha, u xohlayapti deyapsan-ku. U bola emas. Ha, u kim? Nafs, meni nafsim. Nafsingga. Aytdim, shu yoshda hech narsa bo'lmaydi-ku deb. It's like the